Falastin qarshilik harakatining asoschisi Shayx Izzuddin al-Qassomdir. 20-noyabr kuni ushbu Falastin inqilobining asoschisi va ilhomlantiruvchilaridan biri Shayx Izzuddin al-Qassomning shahid bo'lganiga 88 yil to'ldi. Dastlabki yillar Suriya. Izzuddin Abdulqodir ibn Mustafa ibn Yusuf ibn Muhammad al-Qassom 1882 yili Suriyaning g'arbida, Latakiya janubida joylashgan Jabla degan kichik port shahrida tug'ilgan. U o'zi tug'ilib o'sgan shahardagi masjid va maktablarda katta bo'ldi. Boshlang'ich va diniy ta'limni shu yerda oldi. Keyinchalik otasi uni va ukasi Faxriddinni Misrdagi Al-Azhar universitetiga o'qishga yubordi. Izzuddin keyingi 8 yillik umrini shu ilm dargohida diniy ilmlar, fiqh, tafsir, hadis kabi ilmlarni qunt bilan o'rganib o'tkazdi va aynan Al-Azharda u ilk marotaba islom uyg'onishi haqidagi fikrlar bilan tanishdi. U islom ilmlari bo'yicha ijoza, malakasini tasdiqlovchi xalqaro litsenziyani qo'lga kiritgach, ona shahri Jablaga qaytdi. O'sha yillarda Misr Britaniya mustamlakasi ostida edi. Shayx al-Qassom inglizlar g'arb madaniyatini bu mamlakatga qanday qilib singdirib, odamlarni islomiy qadriyatlardan uzoqlashtirganini anglab yetib, hayron qoldi va qattiq istirobga tushdi. Chuqur ilm va keng dunyoqarashga ega bo'lgan yosh Shayx al-Qassom o'z vatanida ishni ta'limdan boshladi. Uncha ma'lumotga ega bo'lmagan hamshaharlariga nafaqat Alloh taoloning dinini, balki oddiy o'qish, yozish, hisob va boshqa ko'nikmalarni ham o'rgata boshladi. Chunki o'sha yillarda bu yerlarda savodsizlar soni juda katta edi. Bundan tashqari, u o'z shahri aholisini namoz o'qishga va Ramazon oyida roza tutishga undadi. Biroz vaqt o'tgach, u Jabla shahridagi Mansuriy masjidining imomi bo'ldi. Shu tufayli atrofiga ko'p odam to'plandi. Ilmi, ixlosi, harakati natijasida katta obro' qozondi. Uning va'zlarini tinglash uchun nafaqat shu shahardan, balki butun qo'shni viloyatlardan ham odamlar oqib kela boshladi. U hamma bilan juda iliq va do'stona munosabatlarni o'rnatdi. Kishilar uni teran tafakkurli, bilimli va solih inson deb ta'riflashardi. Inqilobiy faoliyatning boshlanishi: Liviya, Suriya, Falastin. 1911 yilda Liviyada italyan bosqinchilariga qarshi milliy ozodlik kurashi boshlanganida Shayx Izzuddin al-Qassom Suriyada liviyaliklarni qo'llab-quvvatlash uchun katta namoyishlar uyushtirdi. Liviyadagi birodarlarga yordam uchun xayr-ehsonlar to'pladi. Suriya aholisidan qurol-aslaha va boshqa zaruriy zaxiralarni qardosh Liviya xalqiga yubordi. Al-Qassom qurol va pul yig'ishdan tashqari juma namozida Liviyadagi jihod, muqaddas urush uchun ko'ngillilarni chaqirdi. Turli manbalarga ko'ra, u o'z tumanida 60 dan 250 tagacha mujohid ko'ngillilarni to'plab, Usmonli hukumatidan ularni Liviyaga yuborish uchun bir kema ajratishni so'radi. Ammo yaqinda Sulton Abdulhamid II ni taxtdan ag'dargan yosh turklar vakili bo'lgan millatchi panturkist hukumat arab mintaqalarining ahvoliga unchalik ahamiyat bermadi. Ular bor diqqat e'tiborini Balqon chegaralariga qaratgani uchun Al-Qassomga yordam berishdan bosh tortishdi va Liviyani, o'sha paytda bu yerlar Usmoniylar nazorati ostida edi, italiyaliklarning parchalashi uchun qo'yib berishdi. Suriya. 1920 yilda Suriya fransuz bosqinchilari tomonidan bosib olindi va fransuz mandati tomonidan nazorat qilindi. Ammo Halab va Latakiya, Umar al-Bitar va Izzuddin al-Qassom boshchiligidagi aholi ashaddiy qarshilik ko'rsatgan mintaqalar bo'lib chiqdi. Ular bosqinchi kelgindilarga qattiq qarshilik ko'rsatdi. Uzoq vaqt davomida ularga qarshi partizan urushini muvaffaqiyatli olib bordi. Bu yillar davomida Al-Qassom qo'zg'olonga ko'p sonli vatandoshlari, asosan o'zi ko'ngilli sifatida Liviyaga jo'natish uchun to'plagan va oxir-oqibat o'z vatanida foydali bo'lgan tarafdorlarining harakatlarini boshqarish bilan yetakchilik mahoratini yuksaltirdi. Umar al-Bitar fransuz bosqinchilari tomonidan o'limga hukm qilinib, Turkiyaga qochishga majbur bo'lganidan keyin uning odamlari ham Al-Qassom safdoshlariga qo'shildi. Qassomning qurolli odamlari dushman bilan juda muvaffaqiyatli urushdi, ammo vaqt o'tishi bilan fransuzlar ularni Jabla haydab chiqarishga muvaffaq bo'ldi va Halabga ko'chirishga majbur qilishdi. Izzuddin qo'shini u yerda boshqa inqilobchi Ibrohim Xananu bilan birlashdi. Falastin. Fransuzlar Suriya qo'zg'olonini muvaffaqiyatli bostirgandan so'ng Al-Qassomni qo'zg'olonga boshchilik qilgani uchun sirtdan o'limga hukm qilishdi. Bu esa uni 1921 yilda Falastinga ko'chib o'tishga majbur qildi. Izzuddin Al-Qassom sohil bo'yidagi Hayfa shahridagi mahalliy madrasada voizlik faoliyatini davom ettirdi. Shayx madrasada odamlarga dars berish bilan bir vaqtda Al-Istiqlol masjidida voizlik ham qildi
1926-yilda Hayfa shahridagi musulmon yoshlari jamiyatiga a'zo bo'lgan olim tez orada uning rahbariga aylandi. 1929-yilda esa shariat qozisi etib tayinlandi. Bu ishlarining barchasi shayxga insonlar bilan muloqot qilish, ularni yaqindan tanish, ular bilan mustahkam aloqalar o'rnatish, o'rtada ishonch ko'priklarini qurish va ularning muhabbatini qozonish imkonlarini berdi. Ayni paytda Britaniya istilosi ostidagi Falastinda sionistlar xavfi kundan-kunga ortib borardi. Al-Qassom Britaniya sionist ko'chmanchilarga mayda-mayda bo'laklarga bo'lib topshirayotgan Falastin yerlarida qurilayotgan yahudi aholi punktlari qanchalik xavfli ekanini tezda anglab yetdi. U ayniqsa falastinlik sobiq fermerlar bilan muloqotda bo'lganida inglizlar qanday qilib ularning mulklarini tortib olib, yangi kelgan yahudiylarga topshirganlarini aytib berishganida ahvolning ayanchli ekanini chuqurroq his qildi. Al-Qassom Falastin hududlari zudlik bilan erib borayotganini kuzatar ekan jim o'tira olmadi va agar Britaniya mustamlakachiligiga qarshilik ko'rsatilmasa, 95% aholisi musulmon bo'lgan Falastin yerlari tez orada Yevropadan kelgan sionistlar qo'liga to'liq o'tib ketishini aniq angladi. Qarshilik harakati kuchlarini tashkil etish va tayyorlash. Al-Qassom yashirin harbiy inqilobiy harakatni tashkil qila boshladi. Suriyadagi inqilobdan to'plagan katta tajribasi Falastin mujohidlarini harbiy va diniy tayyorgarlikdan o'tkazishda asqotdi. Shayx Izzuddin Al-Qassom tashkilotchilik, kadrlar tanlash, rahbarlik, ta'minot va qurol-yarog' bilan ta'minlashda favqulodda qobiliyatli edi. Bundan tashqari, u o'z jangchilarining ijtimoiy hayotiga katta e'tibor qaratar, ularga va ularning oilalariga turli yo'llar bilan yordam berish orqali yashash sharoitlarini yaxshilashga harakat qilardi. U kambag'allarga, ayniqsa Britaniya istilosidan keyin hamma narsasidan mahrum bo'lganlarga yordam berdi. Ularni qo'llab-quvvatladi, savodxonlik va bilim darajalarini oshirdi. Shu bilan birga o'z safdoshlarini yangi-yangi tarafdorlar bilan oshirib bordi. Al-Qassom o'zining inqilobiy harakatida yangi a'zolarni yollash uchun mas'ul bo'lgan inqilobga da'vat bo'limi, harakatning siyosiy dasturi bilan shug'ullanadigan siyosiy aloqa bo'limi, harbiy tayyorgarlik bo'limi, qurol sotib olish bo'limi, razvedka bo'limi kabi bir nechta bo'linmalarni tashkil qildi. Partizanlar urushi 1935-yilda Al-Qassom Jenin, Nablus va Tulkarm kabi g'arbiy sohil shaharlarida amaliyotlar o'tkaza boshladi. Ingliz zobitlariga o'nlab muvaffaqiyatli hujumlar uyushtirdi. Oziq-ovqat yo'llari, temir yo'llar va boshqa ko'p aloqa tarmoqlarini buzdi. Bundan tashqari, Al-Qassom qo'shinlari inglizlar bilan hamkorlik qilgan xoinlarni aniqlab, ularni yo'q qildi. O'sha yillarda ingliz askarlarining asosiy qo'rquvi tungi qo'shinlar edi. O'shanda Al-Qassom kuchlari qorong'u zulmatda ularning qalbiga qo'rquv va dahshat solgan edi. Izzuddin Al-Qassom boshchiligidagi operatsiyalar muvaffaqiyati oshgani sari uning qarshilik harakatiga shunchalik ko'p odamlar qo'shila boshladi. Muqaddas urush va inqilobning e'lon qilinishi. Taxminan 1935-yilning noyabrida 11 nafar mujohid Shayx Izzuddin Al-Qassom bilan birgalikda g'arbiy sohildagi Jenin shahrida ingliz bosqinchilariga qarshi rasman jihod e'lon qildi va Britaniya mandatini ag'darish uchun Falastinni qo'zg'olon va inqilob yaratish niyatlarini ochiqladi. Bunday shovshuvli bayonotdan so'ng ingliz ishg'ol hukumatı shayxning bu kamsitishlariga ortiq toqat qila olmadi va agar u to'xtatilmasa, o'z rejalarini amalga oshirishini tushundi. 1935-yil 15-noyabrda ishg'olchi ingliz qo'shinlari razvedka tarmog'i orqali Shayx Al-Qassomning joylashgan joyini aniqlab, unga va uning qo'shinlariga qarshi harbiy operatsiya o'tkaza boshladi. Uzoq va shiddatli janglardan so'ng inglizlar katta talofatlarga uchradi. Ammo baribir ularning son va qurol aslaha jihatidan katta ustunlikka ega ekani o'z ta'sirini ko'rsatdi. Ular 1935-yil 19-noyabrda Al-Qassom qo'shinlarini qamal qilib, ularning qo'shni qishloqlar bilan aloqalarini kesib tashlashga va to'liq o'rab olishga muvaffaq bo'ldi. Shahidlik. Qiyin vaziyatda qolgan Al-Qassomning oldida bir necha yo'l qolgan edi. Yo qo'rqoqlik bilan qochishga urinib ko'rish, yoki Britaniya hukumatiga taslim bo'lish, yoxud tengsiz jangda kurashni davom ettirish. Al-Qassom va uning qurolli birodarlari oxirgacha kurashishga qaror qilishdi. 6 soat davomida mujohidlarning kichik atriyadi butun boshli Britaniya armiyasining harbiy bo'linmalariga qarshi kurashdi. Kamida 15 britaniyalik askar halok bo'ldi. Afsuski, bu tengsiz jangda mujohid Shayx Izzuddin Al-Qassom qattiq yarador bo'ldi. Ikki mujohid sherigi bilan birga qo'lida qurolini tutgan holda shahodat sharbatini ichdi. Omon qolganlarning hammasi, jumladan yaradorlar ham asirga olinib, uzoq muddatga qamoq jazosiga hukm qilindi. Falastin xalqi Shayx Al-Qassomning o'limidan karaxt ahvolga tushdi. Uning dafn marosimiga dunyoning turli burchaklaridan juda ko'p odamlar kelishdi.
Al-Qassomning faoliyati barhayot. Hamas islomiy qarshilik harakati bu qahramon xotirasini abadiylashtirdi va uning sharafiga Falastindagi eng jangovar harbiy tashkilotlardan biri Hamas harakatining harbiy qanotiga Izzuddin al-Qassom nomini berdi. Hamasdan tashqari Falastinning deyarli barcha partiya va harakatlari har yili uning sharafiga turli tadbirlar o'tkazadi. Falastin xalqi bu oliy janob jangchini Falastin mustaqilligi, islomiy va musulmonlarning birligi va ozodligi uchun birinchilardan bo'lib kurashgan qahramon shaxs sifatida yodga oladi.